Salom do'stlar, bugungi videoda biza Xarkorda выживание qilamiz. Bizning maqsadimiz yo'q. Но, oddiy o'ynaymiz. Ha, aytgancha biza 36 ta bo'ldik. Shuni munosabati bilan men zo'r narsa yo'lga qo'ydim. Ha, tekin любой narsani reklama qilaman. Любой narsa emas, to'g'rig'i kanalda. Ha, uning uchun siz mening Telegram kanalimga o'tishingiz kerak. Bu yerga adminimizga yozishingiz kerak. Xo'p, bu yoqqa o'lasan, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, но, bu yoqqa, bu yoqqa. Ne temadi bu? Ustiga urdim-ku. Bu yoqqa tushib o'l. Chuqur emas ekanda, tushib o'larding va. Ikkita ursam o'lar ekan. Xo'p, bu yerda kon. Но, kon kerak emas. Mayli, kirib ko'ramiz. Undan oldin sal-pal kuchayib ko'rish kerak. Orqacha parkurlarni ko'ryapsizlar. Men masterman. Hop, kuchayib olaylikchi. Olticha yog'och yaxshi. Hop, kuchaydik. Bizdan zo'ri yo'q. Mashq qilib turniklarga tortilib kuchaydik. Hop, bu yerga shamlar qo'yamiz. Но, bu yerda oddiy g'orcha ekan. Но, mana shu yerda lut-put qilsak bo'ladi. Uy qursak ham bo'ladi, lekin uy qurgim kelmayapti. Bu yerga qo'yamiz. Bunaqa tushirsa, ha, bo'ldi. Xo'p. Buni bu yoqqa hali tushmagan ekan, mayli. Loy bilan yopib qo'yaylik. Но, kirmasin yana bu narsa. Mana shu burchakka tiqib olib uradi-da. O'zi bundan oldin ham bitta video olgandim. Просто unda o'lib qolib qoldimda. Вообще katta konga tushib ketib qoldim tepadan. O'lish, tirik qolish qiyin edi-da. Hatto paqirda suvim ham yo'q edi, water drop qilay desam. Но, qiyin. Xo'p. Ha, aytgancha kanalga obuna bo'ling. Biz ham tez-tez 1000 ta bo'laylik. Keyin videom ustiga rasm qo'ya olaman. Keyin 1000 ta bo'lgandan keyin bemalol. Hozircha menda muammolar yuz beryapti, shuning uchun rasm qo'ya olmayman. Ho'p, endi stop. Siz mening Telegram kanalimga o'tasiz, u YouTube havola orqali o'tasiz. Meni YouTube kanalimda bor, o'sha rasmchani tagida bo'ladi. Bu yerga o'tib, do'stlar bilan tanishib, yangi videolar olsangiz bo'ladi. И Instagram kanalida har xil videolarni tekshirib ko'rib, o'xshaydi, o'xshamaydigini tekshirib ko'ramiz. Ha, birgalikda, do'stlar, qani bo'lmasa boshladik. Hop, bu yerda tinchitamiz, bu yerda ishlashimiz kerak. Hop, buni olamiz, bu yoqqa qo'yib, yasab, ko'chani aylanib, bu yoqqa. Ma senga, ma. Hop, hammasini tinchitdik. Bu yerda katta basseyn bor, aytganimdek, shunaqa undan ham chuqur joydan tushib ketib qoldim. Mana shunaqa yurib yuraman deb, qarayman deb, u joyni qo'ygim kelmadi. Atigi 5 minut ichida o'lib qoldim. Qiyin. Voy, enderman ko'ziga qarab qo'ydimmi? Necha? Ha, bo'ldi, qarab qo'yman adashib. Turamiz, qo'yamiz, ustimizni yopamiz. Yo'q, enderman, yo'q, yo'q, voy, ha, bu yoqqa. Men seni baribir o'ldiraman, menga olmos berasan, keyin tirik qolasan, chunki sen suvga tusholmaysan. Bu yoqqa qarasa, молодец. Bu yoqqa, sen og'zingga tayoq tiqib qo'yaman hozir. Bu yoqqa, mana, o'lmayapti man. Bo'ldi, mana, menga olmos ber, olmos bersang, tirik qolasan. Atigi bir stack topib bera olasan. Bo'pti, o'zini ko'zini berib ketdi, bitta bergan bo'lsa kerak. Ho'p, o'ldiramiz, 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 faqat o'ldiramiz. Aytgancha, mening do'stim Belvoid o'zini kanaliga video olishni istamayapti. Belvoid, biz tanisalaring kerak, men qo'ygandim bir marta videosini shortsda. Но, qo'ygisi kelmayapti. Ho'p, u nimaga qo'ygisi kelmayapti, bilmayman. Olgisi ham kelmayapti. Man bilan olgin desam, olgisi kelmayapti. И tog'ni ovozi o'zgaribdi, g'alati bo'lib qolibdi. Aytgancha, bu eng oxirgi versiya. Bilishlaring mumkin, qiyin o'tkazish. Agar biza 100 ta bo'lsak, albatta buni ham yo'lini ko'rsataman, qanday qilib o'tkazishlaringizni. Ha, bu qiyin juda. Oldingi nimada, challengelarda, videolarda olgan joyim miram bu server Minecraftni o'zgartirgandan keyin o'chib ketib qoldi hammasi, nimaga bilmadim. Но, bilmadimda. Hop, bu yoqqa, buni o'ldiramiz. Hop, bu yoqqa qo'y, как раз kerak edi. Hop, bu tinchitib. Yasab uxlab turdim. Tovuqlar lut qilib, hamma narsalarni to'g'irlab, go'sht bilan go'shtlar pishirib, va bu tosh oldi va man ishga qasr qurmoqchiman. Bo'larmikan, bo'lmasmikan? Kommentariyaga yozinglar. Bo'ladigan bo'lsa, ha deb yozinglar. Bo'lmaydi desalaring, yo'q deb yozinglar. Aytgancha, bizni kanalimizda 36 ta obunachi. Ulardan 5 tasi o'zim kanal nima akkauntlarimni bosganman. 30 ta obunachi, 31 ta. Xo'p, chopamiz. To'g'irlasak, kanalga obuna bo'ling, biz ham tez-tez 1000 ta bo'laylik. Hech bo'lmasa 100 ta. Ha, aytgancha, bu videoda biza men to'g'rirog'i like istab qoldim, like bosib qo'yinglar, like, iltimos, please.